tarixda bunday ham bir tarixda qolamiz. Sizlarni uchrashganim va sizlarni har birlaring agar iloji bo'lsa kelgansizda ular bir o'zbek tilida yaxshi tinsha yozsada ertangi kunda mana shu man kim bo'laman va oliygohga kirishga harakat qilaman, man prezidentga va'da berdim deb shu inshoni menga berib yuborsangiz, man ular bilan kelishib inshoo orqali chuqurroq tanishadi. Shunga ma'qulmisizlar? Yaxshi yozib berasizlar? Yaxshi yozib berasizlarmi? Ha. Mana shu har birlaringizga insho yozib, o'zim sizlarga o'sha inshoolaringizni orqali o'zimni niyatlarimni yozaman. Ana shunda biz bir-birimiz bilan do'st bo'lib, sizlarni voyaga kamolga yetganlaringizcha men sizlarga alohida e'tibor qilishga qoda beraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Amin. Salomat.